Akalar, qo'chqorlarimizni mana otasi. Красавчик liniya ekan, liniyasi. Mana горбонос. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari va bizni muntazam kuzatib boruvchi obunachilar. Barchalaringga xayrli kun bo'lsin deya biz video съёмка mizni Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida boshladik, akalar. Bittadan like bosib turasiz, bugungi haqiqiy zotga qo'shgan, akalar, qo'chqorlarimiz chiqadi. Inshaalloh bugunga ozgina sozgina 4 dona, akalar. Bittadan like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Yo'qsa biz boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Sardorbek, keldingizmi? Rahmat. Sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat, sizmi? Tuzukmisiz? Mazangiz yaxshimi? Ele, mana ularni qaranglar. Buni qanaqa ekan buni yosh oyliklari? Yosh oyligi, Sardorbek, 9-10 oyliklar. 9-10 oylik. 9-10 oylik. Akalar, mana uni qarang. Haqiqiy o'zi ham eplab bo'lmaydigan, akalar. Zotga qo'shgan dumbarazizlari, горбонос lari, Do'stlar, hamma yo'q, akalar, kelishganlar. Quloqlar. Qo'zi. Quloqlari butun, ha, Butun ikkalasi ham. aka, ikkalasi ham. Ikkalasi ham butun. Mana qo'chqorni ko'ryapsiz, baquvvatidan haqiqiy. Go'shtlarini qarang. Oyoq, qo'l joylashuvlari hamma yo'g'i kelishganidan. Bo'ybaslari necha ekan buni endi? Bo'y baslari 75 плюс, Sardorbek. 75 плюс. 75 xohlasa. Плюс, akalar. Inshaalloh yaxshilab qarab tursalaring, akalar, baq метраж ni qo'yib bo'ladi. Inshaalloh. Qaydiki ekan bular? O'zimizniki, o'zimiz qo'ylar bolasi. O'zimizniki bu. Ha. O'zimizniki. Go'shtlarini qarang, akalar. Narxini necha pul qo'yamiz buni? Buni narxini, Sardorbek, 67 kam bor. Berishaveradi. Bitta-bitta o't beramiz sayriga. Telefon Necha pul o'tib berasiz? Qani? O't beramiz sayriga, telefon qilisholsin. Xayriga o'tib berasiz. Xudo xohlasa. 65 ga ko'p so'raman bitta. Gap yo'q. Bo'ldi. Telefon siz obunachilaringiz telefon qilishsa, like bosib o't beramiz, Sardorbek. Gap yo'q. Yana ozini xayriya ham qilib berasiz. Xayrini ham qilib beramiz. Доставка si qanaqa bo'lar ekan? Vodiy bo'yicha bepul o'tkazib beramiz. Vodiy bo'yicha bepul, akalar. Shoshilib aloqaga chiqasiz. Ko'riboq, akalar, shoshilib aloqaga chiqinglar. Telefon nomeriga yopishib qolinglar. Nimaki ozgina sozgina tugab ketadi, akalar. Akalar, ikkinchi partiyamizga undan qolishmagan holatda undan gigantidan aynan sizlar uchun. Ko'riboq, akalar, shoshilib chiqasizlar. Mana dumbarazizlari mana. Ko'rib turibsizlar, akalar. Ular bo'ybas nechiga beramiz, Ibrohim? 80 плюс, Sardorbek, bular. 80 плюс. Ha, quloqlari butun. Quloqlari ikkalasi ham butun, akalar. O'zimiz obunachilarimiz qo'y qo'yib olaman, men o'zim baqaman degan obunachilarimizga bemalol Xohlasa. Tavsiya qilamiz mana shularni. Zot o'zimiznikidan bo'lgan zotni otasini ham ko'rsatib qo'yasiz, Sardorbek. Otasi ham bor. Bor, Otasi ham bor. shu degan, akalar. Otasini ham ko'rsatib qo'yamiz. Метраж ni qo'yib bo'ladi inshaalloh. Buni yosh oyligi qanaqa ekan buni? Yosh oyligi 10 oylik, Sardorbek. 10 oylik bu ham. Xohlasa. Bu ham, akalar, 10 oylik inshaalloh. Narxini necha pul qo'yamiz? Sindiring. Narxini 7 million kamaytirib beramiz siz obunachilaringizga. Ey, unaqa demang. Sal necha pulga kamaytirib berasiz? 200 ming tushib beramiz, Sardorbek. Men bo'pti, 100 ming so'radim, 200 ming tushdingiz, men yana 100 ming so'radim. 300 tushib berasiz. Bo'ldi, siz 67 obunachilaringiz dan. telefon qilishsa, tas like bosib komment yozsa, 67 Ana, beramiz, akalar, Sardorbek. sog'lom qo'y. Yeb ichishlari garantiya. Garantiya, bir hafta garantiya. Bir hafta sinab olinaveradi, akalar. O'zimiz qo'ydi bolasi shayda o'zimiz boqayotgan qo'ylardan. Yemdagi qo'y, akalar, bular. Hali tashqariga chiqmagan qo'ylar, akalar, faqat yemda turgan. Hurmatli obunachilar, 3-partiyaga ham undan ham ideali, undan ham zo'r, akalar. Ko'rib turibsizlar, to'shlari ham, oyoq kengliklari, hamma yo'q, akalar, joylashgan. Tashqariga chiqmagan qo'y, faqat yemdagi qo'y, akalar. Mana uni qarang. Yemga o'zalan tashlab tursalar, akalar, qurbonlikka o'ta ham zo'r, o'ta ham, akalar, inshaalloh 100 kilodan oshiq vaznda beraveradi, akalar, go'shtni. Faqat shoshilib aloqaga chiqasizlar, akalar. Bularni bo'ybasi necha ekan endi? 80 плюс. 80 плюс bo'ylari. Bo'ylari 80 плюс, akalar. Yosh oyliklari bular ham bir Bir xilmi? xil, bir xil, birga tug'ilgan. Bir xil bu ham. Xolos. Bu ham bir xil, akalar. Mana quloqlari ham butun. Qurbonlikka rosa aytadi, lekin zotga ham, akalar, bemalol. Endi ko'pchilik endi bundan buyoq qurbonlikka tayyorlayman degan ham o'ta zo'r bo'ladi. Buni yo'qsa narxini eshitaylik. Narxi buniki ham 7 million, Sardorbek. 7 million. Buni sal xayri qo'yib berasiz. Qo'yib beramiz, qo'yib beramiz. Narigi narxida qilaylik, bo'pti. Bo'ldi, birga ketaveradi hammasi. Billa ketaveradi. Akalar. Mana uni qarang, chiroyliligini, dumbarazizlari ham hamma yo'q kelishgan, akalar, dumi yo'q lekin. Ba'zi zotli qo'ylarda ham 10 ming dollar, 20 ming dollarlik qo'ylarda ham dum chiqib qoladi. U o'sha dumi ayb uni. Bunda inshaalloh ayb yo'q, nuqsonlari yo'q. Hamma yo'q, akalar, garantiyalik, a? Garantiyalik. Garantiyalik. Akalar, so'nggi partiyamizga o'ta ham go'zalidan oxirisi, akalar. Dumbarazizlarni mana kelishganidan, akalar. Kelishgan edi. Kelishgan. Hamma yog'i kelishgan edi. Qo'ybasi nechiga beramiz buni ham? 80 плюс. Bu ham 80 плюс. 80 плюс. Garbonozlari, akalar, bor. Kelishgan edi, akalar. Quloqlari bular ham butun, akalar. Toshlari hamma yo'g'idan, akalar, kelishgan. Mana shularni ko'rib, akalar, niyat qo'ysalar, mana shunday qo'ylardan, akalar, har bitta obunachimizni qo'rasida 100 ta, 200 tadan turishlik, akalar, nasib qilsin. Yaxshilab yemlab tursalaring, o'ta ham zo'r, haqiqiy великан, gigant qo'y bo'ladi. Buni narxini nechi pul qo'yamiz? Obunachilarni Buniki ham kuttirmaylik. 6 million 700 ming, Sardor. 6 million 700. Bu ham ketaveradi shunaqa. Hammasini bir joyga olgan odamga xayrini ham qilib beraman. Yana xayrisi ham bor. Bor. Xayrisi ham bor, akalar. Доставка si vodiy bo'ylab, Vodiy bo'ylab bepul. Toshkentgacha qilaylik. Bo'ldi gap. Toshkentgacha. Siz obunachilar telefon qilsa, Toshkentgacha. Toshkentgacha yetkazib beriladi, akalar. Faqat sizlar shoshilib olg'achsalang bo'ldi. Bunaqa imkoniyat ko'p ham bo'lmaydi, akalar. Bozorda narxlarni ham ko'rishlari mumkin, akalar. Bugun mana buni oldingi videoda, akalar, bozorda narxlarni ham qo'yib o'tdik, akalar. Faqat dollar bo'lyapti bozorda. Bular lekin dollarda emas, so'mda. Biz Sizlar uchun. dehqonmiz, qo'y furush emasmiz. Qo'y furush emas bular. Dehqon. Dehqonda doim arzon, akalar. Faqat qo'yni olsang, dehqondan olgin deyilgan, akalar. Dehqonda nimaki arzon bo'ladi. Shoshilib olg'achkasizlar. Videoni oxirigacha ko'rganlarga kattakon rahmat. Barchalaringdan Alloh rozi bo'lsin. Kommentariyaga yaxshi fikrlaringni yozib qo'yasizlar, akalar. Otangga rahmat deb chiroyli fikrlaringni qoldirasizlar, akalar. Akalar, qo'chqorlarimizni mana otasi. Красавчик liniya ekan, liniyasi. Mana bu garbonozlarni qarang, quloqlari ham o'ta kelishgan. Mana xolis aytaman, shu bugun mana bozorda Shohidonga sotilgan mana shu красавчик liniyadagi qo'y 1050 dollarga sotildi. Videosi ham bor, bemalol o'tib ko'rishlari mumkin, akalar. 1050 dollarga xolis bozorda sotildi, akalar. Bularni ham sotilib, bu ham sotiladi. Faqat telefonda kelishiladi, aloqaga chiqaverasizlar. Ha, Sardorbek, mana shu qo'ylarga qo'shib qo'ydik. Bular qo'shilgan. Inshaalloh bular bolalarimi bular ham? Ha. Bularni ham Inshaalloh. telefon qilsa, kelishib qolsa sotilaveradi. Kelishib qolsa, доставка xizmatlari ham, aka, aytib o'tildi. O'zlaring kelib, ustiga ko'rib ko'rsalaring ham, kelib ko'rsalaring, akalar, lokatsiyalar tashlab beriladi.